Salom do'stlar, bugun sizlarga onlayn server ochishni o'rgataman. Xullas, yo'q, bunga emas. Mana bunga xo'sh, nima yozamiz? Obuna bo'l yozamiz. Bunga like Mickey Mouse like bos deb yozamiz. Like bos deb yozamiz. Bunga orqadagi raqamni 5 qilib qo'yamiz. Sizlar qanaqa raqam qo'ysanglar bo'ladi. Ana endi bitta kiramiz. Mana shu yerda paydo bo'lasizlar. Mana bir qog'oz bo'ldi. Ana endi chiqasizlar bundan. Mana menga salgina ana sekinroq bo'lyapti. Sizlar tez bo'ladi. Xo'sh, hammaga xayr. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar.